bütün şehir iki gün içinde yanıp gitken idi. Ayarlar afsus ki hamma cay atraf yanıp gitken, ko'plab odamlar vafot etken, lekin sizlarga Al Capone'ni o'tirgan qamoqxonasini ko'rsatib bermoqchiman. Dushmanni faqatgina xudo kechirish kerak. Ha, bizning vazifamiz esa dushmanimiz bilan xudoning uchrashuvini tezroq tashkillashtirib berish. Amerika Qo'shma Shtatlarining Illinois shtati Chicago shahriga xush kelibsizlar. Mana bu kechki Chicago downtown. Bu shaharni men juda ham yaxshi ko'raman. Nima uchun? Chunki bu yerda Azindoma kinosi olingan edi. Qolaversa, aynan Chicago'da ko'plab butun dunyo uchun jiddiy ahamiyatga ega bo'lgan voqealar, qolaversa, narsalar ixtiro qilingan. Masalan, bizni har kungi o'sha uyda ishlatadigan pilisos aynan shu yerda Chicago'da ixtiro qilingan. Bizni shiblarimizdagi zamoklar aynan shu yerda ixtiro qilingan. Qolaversa, McDonald's 1956-yilda eng birinchi o'z restoranini shu yerda Chicago'da ochgan edi. Shu yerda Chicago'da Walt Disney mashhur multiplikator tug'ilgan edi. Qolaversa, mana shu Chicago ko'chalari o'z vaqtida juda bir qo'rqinchli holatda edi. Nima uchun? 1871-yilda bu yerda juda bir qo'rqinchli yong'in bo'lgan. Moskva yong'ini bo'lgan. London yong'ini. Lekin ularni hammasi qolib ketgan. Chunki bu yerdagi barcha uylar taxtadan qilingan edi va butun shahar 2 kun ichida yonib ketgan edi. 1871-yil oktyabr oyida. Butun shahar yonib ketgan, lekin ichidagida bino qolgan edi xolos. Va bu bino. Nima deb o'ylaysiz, nima uchun? Chunki aynan mana shu ikkita bino o'sha paytda yong'inga qarshi kurash xizmatini demak qo'llab-quvvatlaydigan va qolaversa mana shu yong'inchilarni shtab-kvartirasi ofisi edi. Ular demak faqat o'zini saqlab qolishgan xolos. Qolganlar afsuski hamma joy atrof yonib ketgan, ko'plab odamlar vafot etgan, lekin aynan shundan keyin Chicago'da juda tez demak butun shahar qurilishi boshlangan, infrastruktura, demak yo'l, hamma narsa qurilishi boshlangan va bu yerda eng baland binolar hali o'sha paytda o'tgan asrni boshidan qurilishni boshlangan edi. Hozirda Chicago bu nafaqatgina iqtisodiyot nuqtai nazaridan butun Amerikaning eng asosiy markazlaridan biri. Balkim New Yorkdan keyin ikkinchi o'rinda moliyaviy nuqtai nazaridan butun Amerika Qo'shma Shtatlarining asosiy markazi deb hisoblanadi. Endi Chicago'ni ob-havosi sal qiyinroq chunki qishda bu yer juda ham sovuq, yozda juda ham issiq va bu shaharning ikkinchi nomi Shamollar yurti. Shamollar shahri chunki bu yerda ko'proq shunaqa shamollar bor. Hurmatli do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Mana shu Chicago'da qanaqa kinolar olingan? Iltimos, ushbu savolga mana shu videoning tagida sharh sifatida agarda javoblarni qoldirsanglar yaxshi bo'ladi. Sizlarga birta demak, podkastlarim bor. Aynan shu yerda Chicago'da o'z vaqtida Amerikaning eng mashhur gangsteri Al Capone o'z faoliyatini ko'rsatgan edi. Bilasizlar, Al Capone'ning faoliyati butun dunyoda mashhur. Ayniqsa Amerikada o'tgan asrni boshida spirtli ichimliklar ichilmas bo'lgan paytda u o'z biznesini yo'lga qo'ygan. Qolaversa, qachondir men sizlarga Al Capone'ning o'tirgan qamoqxonasini ko'rsatib bermoqchiman. Bu Kaliforniyada, San-Fransiskoda, demak, Alcatraz degan qamoqxona. Xudo xolisa o'sha joylarda ham sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Demak, Al Capone'ning faoliyati mana shu yerda bo'lgan. Bilasizlar, Al Capone'ning yaxshi gap bo'lgan. O'z dushmanini kechirish kerakmi yoki yo'qmi? Albatta yo'q. Dushmanni faqatgina xudo kechirish kerak. Ha, bizning vazifamiz esa dushmanimiz bilan xudoning uchrashuvini tezroq tashkillashtirib berish. Bu narsa albatta Al Capone'ning gaplari bo'lgan. Endi sizlar, hurmatli do'stlar, birinchi savol. Chicago'da qanaqa kinolar olingan? Azindovani tashqari va qolaversa Chicago'ning qaysi joylarini ko'rmoqchisizlar?
ushbu savolga javobni mana shu videodagi shart tartibida men kutib olaman. Hurmatli do'stlar, ushbu videolarga yoqqan bo'lsa iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. İkkita yangi kanallarimiz bor, ular bo'yicha sizlarga eslatib o'taman. Birinchisi bu Mr. Tubek Time. Bu yerda sizlar demak premyeralarni va ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va ikkinchisi bu Mr. Otabek Interview. Bu yerda eng eksklyuziv suhbatlarni birgalikda tomosha qilishingiz mumkin. Bu asosiy kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videodagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. Uni oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Qo'ng'iroqcha ham shundoqini bosib qo'ysangiz, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim Mr. Otabek TV kanalida. Qolaversa, Chicago shahri, Illinois shtatida ko'rishganda, ko'rishguncha.